Məşayixlərimiz aytdılar. La tabhas. La tabhas an qiymatika fi a'yunin nas. Adamların göz aldıda qadr qiymətini ölçəvermə deyildi. Qadr qiymətini tələb qılvermə, izzət tələb bolurma. İbhaz anha fi zamirik. Sen qadr qiymətini vicdaningin altında sar hesab qıl. فإذا ارتاح الضمير ارتفع المقام. Agar qilayotgan ishingdan vijdoning xotirjam bo'lsa, maqoming o'z-o'zidan baland bo'ladi. Qadr qiymating o'z-o'zidan ortiq bo'ladi. Alloh taolo har bir insonga vijdon degan muallim berib qo'ygan. وإذا عرفت نفسك فلا يضرك ما قيل فيك. Agar sen o'zingni bilsang kimligingni, dunyo va oxiratni farqiga borgan, yaxshi yomonning farqiga borgan, oq qoraning farqiga borgan, halol haromning farqiga borgan bo'lsang, sen haqingda nimalar deyishmasin, senga zarar bera olmaydi. Chunki birodarlar, hech qaysimiz odamlar gapirgan gapga javob bermaymiz, hamma o'zimiz gapirgan gapga javob beramiz. La tahmil hammad dunya. La tahmil hammad dunya fa innaha lillah. Hadib dunyoning g'amini ko'taraverma. Dunyoning g'ami faqat senga qolmagan. Dunyoning g'ami Allohnikidir. Va la tahmil hammar rizqi fa innahu min Alloh. Rizqning g'amini tashvishni yema. Rizqing Allohdandir. Va la tahmil hammal mustaqbali bi annahu bi yadilloh. Kelajaging haqida bolalarimga uy-joy qurib berib ketaman, har biroga ish qurib berib ketaman deb o'zingni qiynama. Kelajak Allohning qo'lida. Senga rizq bergan Alloh bolangga rizq bermaydimi? O'zingni o'ylasang-chi, ey inson. O'zing uchun yasha. Hech qachon radikova birovni birovga munosabat qilmang. Bollarim deb ayolingizga bollar deb qarayapman demang. Ayolingiz ham sizga bollaringiz deb qaramasin. Siz ayolingizga o'ziga qarang. Bollarni o'rtaga suqmang. Bollar boshqa mas'uliyat. Ayolingiz ham sizga o'zingizga qarasin, o'zingizni yaxshi ko'rsin. Bollar uchun yaxshi ko'rmasin yoki boshqa sabab bilan yaxshi ko'rmasin. Faqat ihmal hamman wahidan. Faqat bitta g'am tashvish bor. Ana shuni o'ylashimiz kerak birodarlar, hammamiz. Kayfa tardalloh. Allohni qanday rozi qilishing haqida o'yla. Li'annaka law ardaytalloh. Agar sen shuni o'ylab Allohni rozi qila olsang bormi? Radiya anka va ardoka va kafaka va aghnaka. Alloh sendan rozi bo'ladi va seni rozi qiladi. Seni behojat qiladi, seni boy qilib qo'yadi. Hech tashvishing bo'lmaydi. La tayas min hayatin abkat qalbak. Agar hayot senga og'ir kelib, qalbingni yig'latayotgan bo'lsa ham, o'sha hayotdan noumid bo'lma. Va qul ya Alloh avvizni khayran fi dunyo val oxira. Uning o'rniga Allohga duo qil, ey Robbim, bu qiyinchiligimni yengichlikka almashtirib ber. Bu sharni xayrga almashtirib ber deb duo qil. Chunki فالحزن يرحل او يرحل بالسجده محزنlik sajda bilan ketadi val farahu yati bi da'wa xursandchilik duo bilan keladi la yansallahu khayran qaddamtahu wa hamman farrajtahu hech o'ylama qilgan yaxshiligini birov ko'rmadi deb Alloh taolo uni esdan chiqarmaydi birovning og'irini yengil qilgan bo'lsang odamlar bilmadi deb siqilma Alloh uni unutmaydi va aynan kadat an tabki fas'adtaha yig'layotgan ko'z egasini xursand qilganligini Alloh esdan chiqarmaydi ish hayotiga ala mabda'in hayotingni shunday bir ruhiyatda yashaginki kun muhsinan sen yaxshilik qilguvchi bo'lgin va illam talqa hasanan agarcha yaxshilik qo'lingdan kelmayotgan bo'lsa ham yaxshilik talab bo'l niyating yaxshi bo'lsin. Niyatul mu'min khayrun min amalihi. Chunki mu'minning niyati amaldan ko'ra yaxshiroq bo'ladi. Va sadaqa qilar ekansan, butun g'am tashvishlaring 2 yil kengdan to'kilayotgan bo'ladi. Va bilginki, sen sadaqa qilayotgan odamdan ko'ra sadaqaga sening o'zing ko'proq muhtojdir. Sadaqa qilinayotgan tomonga oshirib qo'ydim deb o'ylama hech qachon.